Allohi. So'z. Alisher. Man hayot ko'rmaganman, o'ziga ham aytganman, "No, qo'y, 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 qo'y" deb. Tushunyapsanmi san? Man просто xolam qizi deb shunday yaxshi gapirib, mehrimdan qilganman. Hozir ham Ivi bilan bo'ladi. Mana hozir mana bilan Alisher boshqa bir yoqadimi? Aniqlash qilasiz, mani haydab yuborasiz uyga. Ikkita balam bo'lsin, uchta balam bo'lsin. Ha, bo'ldi, san menga ishon, Nafisa, man hayotimdan Man qanday sizga anaqa qilay, millachangga bo'lgandan keyin nima qanday qilasan? ishonay? Aytyapman, boshqa qo'y deyapman, nima qilishim kerak? Ko'rib o'tiribman. Ko'rdim. Nimani ko'rding?